Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun ishxonaga ketyapman. Yangi detallar bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Kuzatib boringizlar. Gazvoy linzalarni farqini aytib beraman. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib beraman. Основной novichoklar uchun, endi ergonomika sohasiga kirib kelayotgan yoki o'rganmoqchi bo'layotganlar uchun. Tak, bugungi temamiz mana shunday gazvoy горелкani nasatkalari haqida bo'ladi. Bunga keramический nasatkalari bo'ladi o'zini, keyin steklanli nasatkalar bor. Ana shular haqida ozroq video qilib aytib bermoqchiman. Tak, birinchi gazvoy горелкamiz mana shunday steklanli naborda 14 lik chashka adashmasam. Bu aslında nержавейкani qilishda qo'llaniladi va mana shunday ikki xil nabor. Bu yerda keramический ko'rib turganlaringizdek keramический chashkalari, pastida steklanli chashkalari va 3 ta gazvoy linzasi, переходниga, 3 ta kolpachog'i, rezinalari va переходниклari. Keyingisi elektrod mana shunday. Wolframoviy elektrod va 20 lik 2,4 lik. AC/DC переменная постоянно tokda ishlaydigan universalniy elektrod. Keyingisi o'zimda ishimda sal yengillashtirish uchun, hayotimda yengillashtirish uchun desam bo'ladi, zakaz qilingan mana shunday sharoshkalar. Dostupni joylarga, bolgarkaga yetib bormaydigan joylarga, bolgarka bilan tozalay olmaydigan joylaringizga mana shu nasatkalarni ishlatsa bo'ladi. Va juda ham qulay bo'ladi. Buni ishlatish uchun mana shunday прямоугольный шлифовальный mashina zakaz qilganman. Bularni video davomida ko'rib borishlaringiz mumkin. Ketdik bo'lmasa gazvoy linzalarni qanday qo'yishda, o'rnatishda, oddiy linza, oddiy gazvoy chashkadan gazvoy linzani qanday farqi borligini aytib o'taman. Kuzatib boringizlar. Boyagida men aytib o'tgan o'sha gazvoy linza. Mana shu setkasi orqali прямой поток chiqargani uchun bizning shofimiz toza va chiroyli chiqadi. Bu gazvoy linzani joyiga o'rnatganim yo'q, o'tirg'izish kerak yarimgacha. Buni oddiy gazvoy горелкаdan nima farqi bor deganlar uchun, misol uchun yechadigan bo'lsak, buni mana nima farqi bor. Bu 7 talik chashkasi, elektrod, keyin mana shunday sangasi bo'ladi. Bu sangani ko'rib turganlaringizdek, mana 4 dona, 5 dona chetida teshiklari bor. Ana shu teshiklar orqali bizga mana shunday chashkamizdan mana shu yerdan potok hosil bo'ladi, tagin chiqadi. Biz bu nasatkamizda elektrodni maksimum biz elektrodni 2-3 mm chiqarishimiz mumkin. Shunday holda chiqarishimiz mumkin. Gazvoy linzaga keladigan bo'lsak, gazvoy linza bizga yanada ko'p imkoniyat beradi. O'zining sangasi bor. Nima imkoniyat beradi? Bizning gazvoy linzamiz tak, mana shunday gazvoy linza, bizning gazvoy linzamiz elektrodni maksimalni 2-3 sm chiqarib svarka qilishimizga yordam bera oladi. Bu birinchi holatimiz. Gazvoy linzada ishlaydigan bo'lsak, прямой поток chiqib keladi. Buni mana shunday holda yig'iladi. Bunga boyagi plastikni ham almashtirish kerak. O'zini отдельно plastigi bor. Mana shunga qo'yiladi. Gazvoy linzamiz tayyor. Prosta mana shuni orqaroq itarish kerak edi. Ko'proq. Gazvoy linzaga qaraydigan bo'lsak, bu yerda bitta setkasi bor. Ko'rib turganlaringizdek mana shunday setkasi bor. Undan tashqari двойной setka bo'ladi. Mana shunday chashkani o'zini qo'yadigan bo'lsak,
chashkani o'zida ham ko'rib turganlaringizdek teshigi bor. Gazovoy linza. Bularni qo'yilishidan sabab mana shunday nержавейкani qiladigan bo'lsak, elektrodni turli joylarga kirgizish uchun mana shunday vylит qo'ysak bo'ladi bemalol. Mana shunday vylит qo'ysak bo'ladi bemalol. Keyin bir burchaklarga yoki oddiy mana shunday linzada kira olmaydigan joylaringizga mana shu bilan bemalol kirib svarka jarayonini davom ettirsangiz bo'ladi. Xullas, gazovoy linzasi mana shunday narsa. Bilganlar biladi, bilmaganlar uchun informatsiya yaxshi deb o'ylayman. Yig'ilishi oddiy, hech qanday qiyin joyi yo'q buni. Namorimizning ichida nimalar bor? Mana gazovoy linza bu yerda, stiklanni nechidan? Bu keramический 4 dan 8 gacha. Xuddi stiklosi ham bu yerda 4 dan 8 gacha bo'lgan diametrdagi linzalar. Bu lekin mana shunday buni farqi, mana shunday двойной setkasi yo'q. Mana shunday setkasi yo'qdagi bitta gazovoy linzaning o'zining setkasi bor. Mana shunday setkasi bo'ladi. Salniklari, расходkalari. 3 ta kolpochog'i, kaltasi, o'rtachasi. Keyin mana shunday uzuni. Keyin bu yerda 3 xil linza bor yana. Buni bittasi 3.2 elektrodga. 3.2 elektrodga. Keyingisi 1.6 elektrodga gazovoy linza. Mana bunisi 2.4 elektrodga gazovoy linza. Так. Bunun ichida mana shunday переходной rezinkalari bor. Bu mana shu joyini almashtirib, kerakli razmerda tanlab qo'yilaveradi. Keyin bu stiklanni boyagiga gazovoy linzaga mana bu yerda ko'rib turgan rezinalaringiz. Высокотемпературный rezinalar. Sangadержатели bor. Sangadержатели ham xuddi 3 xil razmerda 3.2, 1.6, 2.4lik linzalari. No, sangadержателлari, elektrod держателлari. Bu gazovoy linzalarimizning farqi oddiy shtatida ketayotganlarda deyagisi, asosiy biz argonovoy gazda ishlaymiz. Argonovoy gaz nima uchun kerak? Elektrodni svarkani oladigan bo'lsak, elektrodni sirtidagi pokritasi svarkani havodan, svarka qilayotgan sho'vizda havodan himoya qiladi. Bu yerda esa unday himoya yo'qligi uchun gazovoy himoyadan foydalanamiz. To есть gazovoy gaz keladidagi havoni svarka havo keladi mana shunday qilib va svarka qilayotgan sho'vimizdan havoni qisib chiqarib, gazovoy gazda argonda защита hosil qiladi. Mana shu hosil bo'lgan защита orasida mana shu elektrod deb oladigan bo'lsak, bu detalimiz svarka jarayoni boshlanadi. Endi mana shu oddiy gazovoy garelka bilan linzaning nima farqi bor? Buni farqi oddiy linzasi yo'q oddiy garelkadan chiqayotgan gaz svarka sho'viga kelayotganda mana shunday завихрение, bunday havosi aylanib, havo aralashib, svarka sho'vingizda havo kirishiga sababchi bo'ladidagi sho'xni buzilishiga olib keladi. Va sho'x buzilganda asosiy nержавейка qilayotgan bo'lsangiz qorayib chiqadi sho'xlaringiz. Gazovoy linzamizga keladigan bo'lsak, buni ichida setkasi, mana shu yerda setkasi bo'ladi. Millionlab teshiklari bilan. Mana shu setkani buni ichida bo'lsa oddiy saplosi bo'ladi, mana shunday oddiy. Keyin chetida 4 ta 5 ta teshiklari bilan gaz shu orqali chiqib kelib, saplodan chiqib vaya qiladi. Bunda bo'lsa birinchi mana shunday gazovoy linzasi keladi, gaz keladidagi bu yerda общий chashkani ichida tarqaladi. Tarqalgan sababiga прямой mana shunday potok hosil qiladi gaz.
постоянно защита, bu shamol bo'ladigan bo'lsa ham shu shoxni juda zo'r himoya qilgani uchun mana shunday linzadan foydalaniladi, gazli linzada. Tayyorlangan rolik yoqdi deb o'ylayman. Hammaga foydali bo'ladi degan umiddaman. Javoblaringiz kommentariyada kutaman. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.